Men siz taraf bo'lib turibman, san turib, ulim. 5 900 000 savdo bo'lyapti. 13 ta qo'y. Oltidan beraman dedim. Yo'q, tushunaman. Bir qadar chiqman, qarang. Mana shu ayna qilsangiz bo'ldi, oldim aka. Men siz taraf bo'lsangiz, usti olib qochyapti. Arda turibdi deyapman. Bozorda o'tkazmaydi. Manga to'g'ri tushunib. Bu hozir molni foydani qilib turgan bo'lsa, o'zi beraman men sizga. Qachon uchun, bo'pti, siz uchun deb beramiz desa, o'zingiz olib qochyapti. Ha, men sizga urushib galib 6 million so'mdan baraka bo'ldi. Qanchadan ketdi? 6 milliondan. Zo'r sotib barakasini bering endi buni. 13 tasi 6 milliondan ketdi. Telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar shundan qo'ylar. Olganga ham, sotganga ham baraka. Endi menga oltin bermaysan, sizga ikkita qo'l. Yo'q, siz emas.